Yaponiyada ertaga yangi uyimizga ko'chib o'tamiz. Bugun oxirgi marta oshxonamda ovqat tayyorlab, nimaga Tokiodan ko'chib ketayotganimizni 3 ta sababini bo'lishmoqchiman. Menimcha 3-chisini eshitib to'g'ri qaror qilsalar desangiz kerak. Birinchisi, tabiatga yaqin, sokin joyda yashash xohladik. Tokioni tirbandligi va gavjumligidan charchaganmiz. Mashina uchun parkovka muammo bo'lishi, trotuarlarning juda torligi va shunga o'xshash kichkina sabablar yig'ilib hayotni sifatiga ta'sir qilayotganini tushundik. Ikkinchi sabab, Tokioda uylar ancha tor va narxlari ham baland. Ishingiz shu shaharda bo'lsa arziydi, lekin men ham erim ham mustaqil ish yuritganimiz uchun Tokioda bizni ushlab turadigan muhim sabab yo'q. Men avval Tokioda kompaniyada ishlaganman. Bu vaqtda ko'chib ketishni tasavvur ham qila olmasdim. Hozir esa o'z biznesimga egaman va Yaponiyadan oliy navli 100% tabiiy matcha joyini daladan to'g'ridan-to'g'ri O'zbekistonga yetkazib berish bilan shug'ullanaman va bu ishimni bemalol boshqa shaharda ham davom ettira olaman. Ko'chishimizning 3-chi eng muhim sababi esa Yaponiyada musulmonlar uchun qulay hududda yashashni xohladik. Ya'ni halol do'konlar, masjidlar va albatta musulmonlar ham ko'proq bo'lgan Tokioni yaqinidagi shaharga ko'chishga qaror qildik. Sizningcha sabablar ko'chishga arziydimi yoki katta shaharda qolgan yaxshiroqmi?